Hayriyeti, çıktılar mı? Ha? Çıkacağım, yapma, kaçtım. Adamla içi düşünce yaşı yapılar yok gereken, şüphe etmeyeceği içme gereken mi orta? Ha, şimdi siz, bizden siz de ya. Bugün konu çıkı iyiliğini yendi bile yapmam. Ki gelin bir iki gün buldu, bunu halı koymadım. Şuna kal. Rahmat orta. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Hani, hoş değil mi? Kim kimi oğurla yaptı o zaman? Şimdi, hazır bir zamanda kilinli kiyolanı oğul iş yaptı. Assalamu aleyküm İrada Han. Yok'u yakında kelin paşa. Bulgusu kuda buam, kuda halam. Hemeliki yakışımı, togale, emmele. Ay, mayla, kıçkısı yok. Togale yakışı yürüştü mü, çerçemezde. Togi kelisi vahli. Mi. Pülüm bağımıdım, okçuydum. Hali yerde. Ziyafetten şunun için kaçtık mı? Yok şimdi. Su yiyken bu siz. Ondan sonra kasımı yiyeceksin oğul bala. Ye. İsim kursa. Zutalla gene kaçan var mısın? Sizi boş vaktiz kaçan bosa oşandı. Şuna kam. Ona kadar kaçan kola siz oşandı. Mesele ertege. Gepiz gepe. Ozin okugen mektepte, mektebimiz Fahri degen tadbir bol ot yaptı. Sen onda katnaşın şart. Ondan kiyin bir yola, torta farzantli bolgen ona ertege toru khanadan çıkadı. Jamoatchilikni iltimosiga ko'ra, ertaga o'sha bolalarni o'z qo'llaring bilan otasiga topshirishing kerak. Nega endi men?
Chunki bugungi kun qahramonlar sen va o'sha ayol. Undan keyin televideniyada senga bag'ishlangan ko'rsatuv syomkasi. Keyin sport zal shug'ullanasan. Mana shundan keyin bo'shsan. Xohlasang, tunda uxlagani uyga borishing mumkin. Rahman. Hey, yo. Ertaga emas. Indinga. Yo, uni ertasiga ham. Ko'lenichi uni birga tanlaymizmi? Agar dedimga ishonsangiz, mayli tanlashaveraman. Ha, yo, xolamni olaman. Yonizda turibman-u. Lekin negadir baribir sizni sog'inib ketyapman. Nechinchi razmer poyabzal kiyasiz? 45. Oyoq kiyim tanlab ovora bo'lmang. Iltimos, oyog'im ustidan tushsangiz, izvordingiz. Uzr. Sal shoshilmanda. Uzr. Iroda, uzoqlashmay turing, xo'p. Shu yerdaman. Ha, yaqinda. Yaqinda tushaman. Shoshmanglar, bolalar. Xo'p. To'yinga ham bir oy qoldimi deyman, ha? Oyim, xursandchiliklardan o'zlarini qaq qo'yishib urinyapti. Sen ham menga o'xshab to'ydan keyin o'zingni qayoqqa qo'yishni bilmay qolmagin tog'im. Ne unaqa deysan? Xotin kishi zulukka o'xshagan narsa bo'lar ekan. Bir yopishsa qoningni ichari qo'yadi. Tushunding? Yana animiyaman deydi. U kuyov bola. Uylanish fikridan hali ham qaytmadingmi? Boks nima bo'ladi? Sportda shamayman. Bittasi Anvarmi? Uylanmasdan oldin 1-2 yutib turardi. Hozir 2 raundga ham borayotgani yo'q. Akmal aka. Men videolar bilan gaplashdim. Birinchi navbatda sport. Keyin boshqa ishlar. Siz xavotir olmang, hammasi joyida bo'ladi. Yaxshi. Bir marta ham yutqizib beray deb adina. O'rta, qo'ling qiyshiq bo'lsa mendan ayt. Qo'lim qiyshiq emas. Seni ayadim. Hey, suvapki. Yaxshi qiz. Bunday ranglaringiz o'tmaydi. Yuzga bor damizni oling. Iltimos. Oy kunim yaqinlashib qolgan, tashab ketmang. Voy voy voy. Keni? Voy. Nima siz? Hozir? Voy. To'xta, endi nima qilamiz? Keni. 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 Voy, nomiman. Mam ko'tarib oling. Sekin. Keni. Keni. Iltimos, faqat to'xtab qo'ymang, xo'p? Tashab ketmang, xo'p? To'xta. To'xta. Yaxshi bo'ladi. Nima qilyapsan, bu? Aka, kelyaptimi? Qo'yadi. Kasal bo'lib bormasa bo'lmaydi. Oyoqdami? Ye. Qara, to'yaptimi? Boshlagan qiz. Ey aka, tabriklayman. Nimagadir ko'zimga siq ko'rinyapsan. Men seni ilgari hech qayerda ko'rmaganmanmi?
odam odamga o'xshaydi-da. Avvalroq harakat qilsang bo'lmasmidi, aka? Qiynab qo'yibsan xotining. Aka, iltimos tezroq hayding. Ha, hop, hop, haydayapman. Odam qo'rqitdingiz-ku? Otingiz nima? Xanifa. Mayli. Ozgina qoldi ichiding. Qo'rqaningdan xotiningni oti ham esingdan chiqib qoldimi? Mana men birinchi marta xotinim tuqqanda o'zim otim esingdan chiqib qolgandi. Balki kimgadir telefon qilib qo'yarmiz. Eriz telefonni berib yetib qo'yaman. Bu yerda hech kim ham yo'q, rahmat. Rahmat. Mayli, esalomon qutulib oling. Yaxshi yigit, u yerga kirish mumkin emas. Shu yerda kutib turing. Papashamisiz? Nima? Yuring. Marhamat, o'tiring. Men ozgina shoshayotgandim, shunga keling, o'tiring. Xo'sh, ismingiz? Zafarbek. Zafarbek. Papasha. Telefoningiz. Opajon, men telefonim nima qilas? Men u kenayni umuman tanimayman. Ko'chada og'ir ahvolda ko'rib, bu yerga olib keldim. Telefoningiz. Zafar, nonushtaga chiq. Dadasi. Ha. Shu o'g'lingizni bir til gap qo'ysangiz bo'lardi. Ertalabga yaqin keldi. Sabr qil, ozgina qoldi. To'ydan keyin o'z holiga keladi. Bir baloni boshlamasa deyman. Nafasini siqi. Oho. Voy. Undan ko'ra ayt. To'y kelargan qanday so'rovlaringni ro'yxatim tuzdingmi? Ha, tuzdim. Hammasini yozib qo'ydim. Faqat qolgan qutganini o'zingiz aytarsiz. Oshpaz bilan gaplashdim. Kanesunichli zaklatini berdim. Artistlar keladigan. Bo'ldi. Hamma joyda. Voy dadasi, shu forma kiymaganingizda biram yaxshisiz-ey. Iltimos, chegaradan chiqilmasin. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'rtoq podpolkovnik. Oddiy askar jahon chempioni Usmonov Zafar buyrug'ingizga binoan ertalabki nonushtaga yetib keldi. Ko'rinishi shak emas. Jahon chempioni Usmonov. Faqat oliftagarchin chegarasi bo'lsin. Kimmi o'g'li ekanligingizni unutmang. Tushunarlimi? Xuddi shunday o'rtoq podpolkovnik. Erkan. Dada, bu gal ja oshira olmadingizmi? Ustab bo'yicha. Kelding bolam, choyini ichib ola qol. Voy bolam. Yuzini shishlari ketmabdi-yu hali ham. Yomon tegibdi-de. Bu uchun yuz emas, joni tiksa arziydi. Nima senlarga chempion bo'lish maynavachilikmi? Oyjon, xavotirlanmang. U yerda shifokorlar ko'rigidan o'tganman. Qiyin endi boshlanadi. Chempionlik kamarini himoya qilishim kerak. Faqat to'ydan keyin. Nima gaplar? Hammasi joyida. Soat 10 da ko'ylak bilan uzuk tanlashga boramiz. Ha, yaxshi. Ol bolam, ol. Alo. Tushunmadim. Menimcha adashib tushib qoldingiz. Kim? Tanimayman. Shoshmang. Thank you.
Yulduz, oğul? Kim? Siz. Men mi? Ha. Qanaqa sizga? İyi, xotiningiz tuqqandan keyin ota bo'lasiz. Men sizga necha marta tushuntirishim kerak? Men uni tanimayman. Ishonmasangiz o'zidan so'rang. İşim boshimdan oshib yotibdi. Oğlingiz 5.5 kilo tug'ildi. Bunaqasi kamdan-kam uchraydi. 5.5 kilo? Ha. Kelin sizni so'rayapti. Kelin meni so'rayapti? Nimaga meni so'raydi? Bunaqa paytda yonida dalda bo'lib turishingiz kerak, papasha. Xo'p, mayli. Hali ro'taman. Tinchlikmi, bola? Kim ekan? Ha, muxlislar. Xo'sh. Jonimga tegib ketishdi. Oy, oy, oy. Ularni xafa qilmagin. Ular bilan xush muomalada bo'l. Burning ko'tarilib ketmasin, bolam. Xo'p. Dada, men ozgina shoshib turgandim. Hali gulam olishim kerak. Hoy bola. Shundoq ketaverasanmi? Keling. Hammasi yaxshi o'tdi. Xotiningiz o'ziga keldi. 5.5 kilo qo'chqordek o'g'il tug'di. Bolani ham sog'lig'i joyida. Qani yuringchi. Marhamat. Tovba. Yaxshimisiz? Keling. Telefon qilib ota bo'ldingiz deyishgani qiziq chiqdi. Bir oydan keyin to'yim bo'lish kerak. Bu yoqda bo'lsa, o'g'lim bor edi turishibdi. Unaqa emas-da, keni. Biroq eshitsa, nima bo'ladi? Yaxshi ham uydagilar eshitib qolishmadi. Doktorlar ham bolani otasi deb o'ylashibdi. Ularga men aytdim. Voy. Ne unaqa deys? Majbur bo'ldim. O'zim bu yerli emasman. Toshkentga ish bilan kelgandim. Ko'zim yorishiga hali vaqt bor edi. Qariyb bo'lib ketgan ishladi. Erim ham nokiron. Yura olmaydi. Bizni kim bo'lib keta olmaydi. Bo'pti, keni yig'lamang. Muhimi bolangiz sog'-salomat tug'ildi-yu. Zafar. Sizdan iltimosi bor edi. Bilib, bu yerda o'zingiz olib chiqib ketding, xo'p. Bo'ldi, yig'lamang. Shu ham muammomi? Xohlasangiz limuzin olib kelaman. Nima, har kuni roddomdan chiqib yursizmi? Limuzin kerak emas. Meni vokzalga borib qo'ying, xo'p. Ota-onamnikiga ketaman. Bo'ldi, tushundim. Bitta video uchun ham aytaman, kassetasini yuzga olib ketasiz. Shart emas. Erim noto'g'ri tushunishi mumkin. Nima desiz shu? Faqat yig'lamang, bo'ldi. Zafar. Oğlum. Oğlum sizga o'xshab yursin deb ismini Zafar qo'ydim. Adash. Adash shun bir xizmat qilsak qimizda, Bo'ldi gap-yu. Qachon chiqsiz yetasizmi? Bo'ldi. Aytganingizni kelib olib ketaman. Rahmat. Bo'pti. Assalomu alaykum. Salonimizga xush kelibsiz. Tuzingiz. Marhamat. Siz kirishingiz shart emas. E? Nega? Gap yo'q. Ko'ylakni kiyib chiqib ko'rsatasizmi? Ko'ylakni to'yda ko'rasiz, kiyo bola. Boring, boring. Kimo boru, ko'rmo yo'q ekan-da. Kiringlar, marhamat. Yur. Thank you.
Voy, İro, İroş, bizge karışını kara. Gelişken boliyken. Yür, boşkalarını hem kuramız. Naryoda hem kupakken. Alo. Kim bu? Bu men, Hanifaman. Hanife? Ha, men. Bu siz misiniz? Ha, Kenny? İşte mi? Tortumu yapurayım. Biz doğruhanede zora kop kettik Zafar. Dostan mı? Az yine yardımımız gereğiydi. Şuna kadayım. Ha, iltimas. Bu oldu haz barı mı? Çıralı köyle geken. Bana bunu kara. Alo? Ha, talle yapsınlar mı? Ben hazır. 10 dakikada kelaman, hop. Kayakka? Ben bir sahabeli işini başını çekemem. Köyle elime boladı. Şu olsun senin milli bu se. Yakşı bolardı. Hop, mayla. Hı-hı. Hazır keler kelle. Ha, un geçi korup duramız. Katta bo'lib yapsizlarmi? Hmm. Hey, adash. Xulashini qarang. Beg'am ekani. Keni. So'ragan pulish. Rahmat. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Pochcham eshitib rosa xursand bo'lsa kerak. Bolaga guvohnoma olish kerak. Shunga bitta hamshira bilan gaplashib qo'yuvdim. Zaksxonaga borib kelamiz. Yaxshi-da. Pulni nimaga ishlatishingiz o'zingiz bilasiz. Faqat his qilmang. Men ozgina shoshib turdim. Shunga bora qoling. Yaxshi yotinglar. Yaxshi yetib oling. Voy. O'z shuna quplan qolamikini? Kim bor? Voy quplanib qoldingizmi? Keni quplanib qoldi-ku bu. Eshiklarni ochib yuboringlar, chiqib keting iltimos. Bu tepaga ko'tarib ko'ring-chi. Ko'tarib ko'rdim, pastga ham tushirib ko'rdim. Sal itarib ko'ring. Baribir ochilmayapti, iltimos. Eshikni ochib yuboringlar. Ha, hozir to'xting, hozir. Kech qolmi? Hey. Voy. Sakramoqchimisiz? 3-chi qavat balalik qiladi. Soat necha bo'ldi, xola? Birdan ochdi. Kechki qolyaptilar. O'zi senga nima degandi? Keladimi? Hozir kelaman degandilar. Ukajon, nima bo'ldi? Mamu eshigini ochilmayapti-yu. Men ish ketishim kerak, iltimos ochvoring. Hozir to'xtang, vahima qilmang. O'zingizni bosing. Hozir usta chaqiramiz. Keni, ishingizni buzaman hozir. Nimani buzasiz, davlat eshigi? Nima haqqingiz bor buzishga? Bolangizga qarang endi. Voy, palataga ham shunaqa eshik qo'yadimi? Abet qildingmi? Keneye kech qovatuvdim-da. Hop, hop, hozir. Usta kelsin. Men sizga usta emasman-u. Eshik buzib yuborasiz. Jim o'tiring. Yur, abet qil. Keni, qanaqa abet? Eshitib turibman. Abetga ketyapsizlar. Va keni. Abetga ketishdi. Xo'sh, olmayaptimi? Yo. Nima qilamiz endi? Bizikilar qani? Allaqachon ketib bo'lishdi. Lekin kelin sizdan rosa xafa bo'ldilar. Yo'q. Rahmat.
İrode? Bileme aybdor mu? Qaytib borsam yo'q ekansiz. Mana bu muhabbatimiz ramzi. Agar yana bir marta sizni xafa qilsam, mana shu bilan uring. Rozimi? Nabagam Jonatun. Ha. 200 dollarini berib dedi, 300 ini bermabdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysizlar? Ha, mashinalaringiz qaysi? Ne kam? Xo'p, bizga xizmat bormi o'zi? Ish bor aka. Ha? Ha, to'yinga o'g'li emasmi? Endi bir savob ish qilmoqchi edim. Ha? Bu xonada bola olib chiqishlik tizasini qilamiz. Tushunmadim. Nimasini tushunmaysiz? Bitta tanishim xotini bolali bo'ldi. Ha. O'shani vokzalga raddomdan olib borib qo'ysak degan. Bo'tli emasmi? Uzoqdanmi deyman-a? Shuna qara. Aka pulini beraman. Ha. Pulingiz ko'payib ketdimi? Pullar ko'payib ketdi bularni. Hammasini hali to'yingda bitta qilib olaman. Bo'ladimi? Keyin aka. Qanaqa qilib olib chiqadi, bilasizmi? Qanaqa olib chiqadi? Oddiy. Ha, boramiz. Olamiz. Shunda vokzalga olib borib qo'yamiz. Zavush deymi deyman-a? Ha? Zavuch deymi deyman-a? Tushunmadim. Tushunmabdilar. Zafarbek. Ana. Zafarbek. Ha. Yes, so'ng ham tashab ketdi. Tushib turing. Gullomaysanmi? Chalpayman. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tabriklayman. Suyingizni mana. Bolangizni oling. Voy, shart emasdi, mayli. Qani? Qani? Ana shunday. Qo'lli mundoq qiladi. Baxtli bo'linglar, yaxshi boringlar. Xayr. Keni, qalay ota bo'lish yarashibdimi? Yarashibdi. Baxt kelsa, ketma-ket kelar ekan. Yaqindagina televizorda ko'rgandim shu yigitni. Zafar Usmonovda. Jahon chempioni. Mana o'g'ling ham bo'ldi. Baxtli bo'lsin. Qani ketdik. Assalomu alaykum. O'tiringlar. Nima qilay? Ey. Agar meni ham yerim shunaqa mashina olib kelmasa chiqmayman. Anu, ayolla. Rostan otasi deb o'yladi. Bugun uyga telefon qilgandim. Oyim chiqayotganimizni eshitib juda ham xursand bo'ldilar. Sizni duo qildilar.
Video چی کرده ایم از دی بیکار ایتیز دی شون دابو سیم تاریخ چون بیت صورت که آب پایم خب قانی کنی بیت کلین کلین منابو مین زفر منابو یگیت کچکین زفر بس حاضر تغرق خانه در لیموزینده چکی بیتی هم بس منابو گزل ایال خنیفه بیت کلین تو چی نزاوش نیبو شو بزگی نمه در یتیش میبته ترسون با یکی اشو خودم خوییم بیرم بیرم دی بوسی اشو لیشت کیز کرده ما حاضر پویز یورشی که خلی گرمه همچه وقت باره که زهیون بنا سلی اواره بوبسیز دی زفر یخشی توسیز بولده بولا نکتیم کنیم Uzr Zafar, siz anchagina ovora qilib qo'ydim. Yo'q-e. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin. Kelin bilan baxtli bo'ling. Aytgancha. Mana bu taklifnoma. To'yga albatta keling. Rahmat. Bilasiz-ku, kela olmayman. Lekin albatta sovg'a jo'nataman. Menga shuncha yaxshilik qildingiz. کنی؟ اداش یخش لپاروش کسیز؟ شون اوزی کتی سوگه بولد حالا کورست زور یگیت بولد بول خدا خالص ایتگنیز کس مایل زفر بس پویزگی چخوال قالیلیک دور ایتاز یورین کزت وارم سمکن آوالی انتماز شون دو بولن اوشب ترین من انو یرگی کرب چخی Ne buldu? Bir mal al. Kanı? İhtiyat bulayım. Tiz çıkamam. Biz sizi şu yerde kutuplarımız. İblis mi? Kızıl mısınız? Biz önce çıkışıp bakıyamız. Ha deş? Oyun hop gitti. Diqqat. Urgan shahridan kelgan Mamat Nazarov Dilmurod. Keni? Ma'lumotlar byurosi yoniga borishingizni so'raymiz. Sizni u yerda Odil Oliyev. Kechirasiz, ichkarida Oqsarovdan kelgan gulli qo'yli. Ko'rmadim.
salomatlik tilayman o'rtoq podpolkovnik. Rahmat jonim. Doktor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Vokzalda nima qilyapsan? Ha, qarindoshdan kuzatgan chiqqandim. Ha, yaxshi. Qani yurchi bu yoqqa? Ha. Kel, tinchlikmi? Kechiras. Opajon, mana bu bolani olasiz kelmadimi? Yo'q, xotiningizni yo'qotib qo'ydingizmi? Atida tashlab ketibdi. Zamonni teskariligini qarang. Avvallari otalar tashlab ketardi, endi bo'lsa bu ahvol. Xotiningizni xafa qilgandirsiz-da. Sizga o'xtirib charchadim. U meni xotinim emas. Lekin u sizni erim dedi. Chempion bo'lguncha chidagin degan ekansiz o'zingiz. Nima? Nega hayron bo'lasiz? Chempion bo'lib olay, keyin uylanaman degan ekansiz. To'ydan oldin homilador bo'lib qolgani uchun. Bekitgan ekansizlar hammada. Bu gaplarni qayerdan oldingiz? Endi gaplaringizdan tonasimi yo'qmi? Kechirasiz yaxshi yigit, meni vaqtim yo'q. Ishim juda ko'p. To'xting. Xotiningizni, bolangizni limuzinda olib chiqib ketdingizmi? Olib chiqib ketdingiz. Shuning uchun bu yog'ini o'zingiz hal qiling. Xayr. Keling, to'xting. Keling. Iltimos. Men bu bolani olib qololmayman. Yordam bering. Biz qo'limizdan kelgan hamma yordamni berib bo'ldik. Iltimos, opajon. Mana shu bolani mendan olinglar. Yo'q, endi. Olinglar. Qayoqqa olib boraman, o'lib qolsa nima qilaman? Menga qarang. Chempion bo'lish oson. Televizorda chiqish narsa boshqacha edi-yu. Otalikni tan olish qiyin. Sizlardagi nomardlarni deb mana nechta bola yetim bo'ladi. O'linglar, eplolmayman. Eplolmasangiz, bu bola ortiqchalik qilsa, militsiyaga topshirib yuboring. Mayli. Hech bo'lmasa tegini almashtirib beringlar. Nimalandir xil chiqib ketyapti. Zulfiyaxon, labi. Bolani oling. Darrov tegini almashtirib ovqatlantirib bering. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ldi, bo'ldi. Yur, yur, yura qol. Polvon bola, dading qaramadimi senga? Menga yordam bering. Onasi topilmaguncha bola shu yerda qolib tura qolsin. Esingiz joydami? Bu yer tug'ruqxona, bolalar uyi emas. Doktor gaplarini eshitmadingizmi? Men nima qilishim kerak? Onangiz yo'qmi? Ha? Onangizga ayting, yordamlashib yuborsinlar. To'g'rimi? Nima dedi vas? Uyiga olib boramayman. Unda o'zingiz qarang. Bu chaqaloq-ku. Emizish kerak. Sutni qayerdan olaman? Do'kon to'la kasha. Yangi tug'ilgan chaqaloqqa desangiz, berishadi. Qutisini ustida esa hammasi yozilgan. O'shanga qarab har 3 soatda ovqatlantirib turasiz. Gaplarim tushunarlimi? Voy. Nima siz meni bilan tushuntiryapsiz? Men eplolmayman. Siz so'radingiz. Men aytdim. Uka, o'zingizdan bir doktorga ko'rining. Asablar joyida emas. Mana, papasha, bola tayyor. Iya. Sen ham xotiringni urdingmi, uka? Urdimi? Yo'q. Urganlari yo'q. Kenayi, ko'zingiz ko'karib yotibdi-ku. Yiqilib tushdim. Qatga.
yıkılıp düştüm uzum. Usmanım. Nedası yürüyün. Boya dedi izni korgandım. Assalamu aleyküm. Kim mi bolasın kurtarıp aldınız? Ya ağayını mı ki? Tinçli mi? Ha tinçli. Orta başlık. Bizim meselemiz nima bo'ladi? Sizlarning masalangizlar mı? Ha. Qamaymiz. Qamaysiz? Ikkalangizlarni qamaymiz bo'ldi. Biz yaxshi keta qolaylik. O'zimiz kelishib olamiz. Yuring dadasi, yura qoling. Hey chempion. Zokir aka yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ebi? Albatta o'sha guruh bordik. Hammasini ko'rdik, yaxshi o'tdi. Mana salomga keldim. Rahmat. Dargohida qabul qilsin. Ketdim. O'sha guruh borasan tez ketdik bo'lmasa. Akramjon. Qani yuring. Hali ketdi ham. Qani qani o'ring. Rahmat. Hali yuringlar. Borish kerak-da, borishga degan joyga tezroq. Uyalmışsın hala. İbi nega uyalarken ben? Bering bolan. Kimden uyalı? Nimaga? Ya bu bola meni bolam. Men o'zim tuqqan bolani nega bermayman? Yo bermayman deyapman. Uyalmışsın. Yo shoshma ya. Ey yur Melisaga hozir olib boraman. Bu yoqqa yur. Yur dedim senga. Yur Melisaga. İbi. Bunda o'zi bosing hala. Yur Melisaga deyapman. Yo o'zim tuqqan bolamni olib yur deyapman. Tinchlikmi? Yig'rama. Voy. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ibodatlar bo'layaptimi? Ha, alhamdulillah. Ha, yaxshi. Men bora qalay. Mayli, xo'p. Xo'sh, xizmat bolam. Quloqni ochtirgani kelganmidingiz? Tushunmadim. Quloqiga azon aytirgani kelganmidingiz? Shunaqa. Bugün keç bo'ldi. Ertaga kelasiz. Xo'sh. Faqat kelinga ayting, yaxshilab cho'mitirib bersin. Omon bo'ling. Men bundoq qilib, avzuchisini kiygizib qo'yasiz. Tushundingizmi? Muyassar. Bo'ldi. Mana kasha, mana mamta yozilgan, sposibdi, mana. Ikki qoshiq kashani qaynatilgan suvga solasiz. Oson, qiyin emas, mana shu yozilgan. Sinim, rahmat sizga katta. Yaxshiliklaringizni qaytaring, xo'p. Asal bo'la, shakar bo'la.
Alo. Alo, Zafar aka. Yurodi. Yurash esdan chiqdi. Salonga qachon boramiz? Ha? Ha, xo'p, hali borib kelamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yoningizda bolaning eshitib. Ha, keni. Qarasizchi bolangizga o'tmaysizmi? Navbatda turgandim. Hali kechqurun qo'ng'iroq qilaman. Faqat uxlab qolmang, xo'p. Rahmat sizga. Yaxshi kunlaringizni qaytaring. Astagfirullah, astagfirullah. Ochvor. Xatni yuribsan, ey. Kuni bilan mashina shot turibdi. Uyinga telefon qilsam yo'sa, qo'ling o'chirilgan. Qattalayam emlandi, ey. Tinchlikmi? Uxlovat tuyg'at varasan. Kimmi? Ey, jim sekiro. Senga nima bo'ldi, og'ayni? Qarashlaring bejo. Bu deyman. Chempionlik og'irlik qildimi? Ana uyg'otvording. Ya? Voy! Bolaku? Kimiki? Katta xolamniki. Rasvo qilding. Menga qara. Onasi qani? Yo'q onasi. Kimniki? Meniki. Voy, bismillah. Qachon bo'ldi bu voqea? Ushlab turgin. Menga qara. Qayoqqa ketyapmiz? Uyga. Kim uyga? O'zim uyimga. Bola bilanmi? Ha? Uyinga. Ha? Koshki dadilar xarakterini bilmasam. Oldin seni o'ldiradilar. Keyin meni. Yo'q, o'rta. Qo'y, men keta qolay. Menga qara. O'tirgin. Shu ishga meni aralashtirmagin. Qo'rqma, hammasi joyida bo'l. Zafar. Bola o'zi kimniki? Xanifaniki. Ha. Kim edi o'zi u? Zafar. Yo'g'a yo'q keturaman. O'tirib tur. Uyimga borib qo'yishing shart emas. Xotiram og'ayni, bir amallab yetib olaman. Ko'cha to'la mashina-yu. Zafar. Xo'p degin, keta qolay. Mashinaga o'tir. Xo'p degin. Menga qara degin. Uf. Oye. Oy. Dadam kelmadilar? Yo'q, hali kelmadilar. Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz keldik. Kim bu? Bu mu? Mehmon? Mehmon? Kimniki? Ha, ko'chada ketayotgan ekan. Qalaysan sen? Oke. Meni bitta ko'taring. Sizga o'xshagan chempion bo'laman dedi. Ko'targandim, endi qo'limdan tushmayapti. Uyga olib kelgandim. Mana endi jinni bo'lib qapsan, bola. Yana men bilan hazillashyapsanmi?
Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom. Ya. Kim bu? Chaqaloq. Kim eki? Haligi do'stim Anvar bor-u? Ha. O'shanik. Voy, Anvarnikimi? Anvarmi? Ha, Anvar bolali bo'ldimi? Bu Anvar. Bir qop bo'ldi. Voy, Anvar. Qayerga? Kim? Menmi? Ha, bu yerga kel. Menga ber, o'g'ilmi? Ha, o'g'il. Voy, voy. Qarang buni shirinligini. Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tabriklaymiz. O'g'il bo'lsan. Darova? Ha, nima qilib yarim kechasi olib yurasizlar buni, a? Onasi kasalxonada edi. Ha, shunga... onasi doktor dedi. Ha. Onasi kasalxonadami yo doktordami? Kasalxonada. Ha, kasalxonada. Chillali bolani olib yur bo'lmaydi qorong'ida. Ochiq havo degan. Bu nima sizlarga o'yinchoqmi? Bu chaqaloq bu. Yo, anam, jon. Onasi kasalxonada bo'lsa, buvisiga olib berlaring. Hop. Qani ber. Buvisiga olib bersin. Ha. Tez, zudlik bilan. Tushundingmi? Tushundim. Dada, haligi. Bolani. Haligi paligisi yo'q. Bu sizlarga nima? Sekin ehtiyot bo'l, tushirvorma. Xo'p, zudlik bilan bor. Ehtiyot bo'lgin. Uy, shirinligini qayer? Bizga ham shunaqa nevaralardan bersin. Hayda. Voy Anvaray. İçkariye kir. Namıcı uruşasız. Kaçan karamasa uruşkeniz, uruşken, uruşkeniz. Çakal oge, hatunin harap dursa. Nam bolin? Hatunim kasalxonada. Sahra nenede. Keyin o'zing yaxshi bilasan. Ichki yo'q bo'lsam. Qaynonam bola kimniki deb so'rasa, Zaparniki deymanmi? Kuchi desib ketolmayman-ku. Xulosani qara. İsmi nima? Zafar. Oy, jon kutib qoluvdi. Men qara. O'tir. Yop eshikni. Sen bo'l. Hop. Ish qilib. Dadin chiqib qolmasinlar. Ye? Anvar? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Zokir aka. Juda ko'p salom berdilaringda shu bugun. Zafar xonim. Zafar uyga kirib ketuvdi. Bemahalda yolg'iz yurmasin deb kuzatib kelgandim. Boplabsan. Chaqaloqing qani? Uyda? Buvisi bilan. Kelin kasalxonada. Sahra nenada? Abu Sahra nenaga tug'ishdan oldin yotardi, tuqqandan keyin yotarkanda. Bilmadim, Zokir aka. Zokir aka, men bora qolay. Mayli, bora qol. Mayli. Oy,
لبای ابو زبره کیو؟ اوزر کامل کچی میاد گینا خالده Zafar. Hu. Nima qilyapsan? Xos chimi? Tushma, o'zimiz chiqamiz. Assalomu alaykum, dada oyi. Va alaykum assalom. Kelarding. Tinchlikmisan? Jes sirsalom bo'lib qoldilaring. O'rtog'ing ketdi uyga. Boshqa nima qiladi? Iya. Bu qo'y arqon nima qilyapti bu yerda? Qattasang yuribsan. Haligi to'y harakatlari bilan yugur yurgandim. Kelini o'zigi bilan ko'ylagi nima bo'ldi? Endi irodani didi juda nozik ekan. Unchunchasi yoqmaydi. Namuncha? Xaltan seni qiynamasa kelin. Atstayt onasi. Xo'p bo'ladi. Menga qara. Bemahalda yurishni qistirmasang, chempionligiga qarab o'tirmayman. Tushundingmi? Xo'p. Mashinangizni olib kirib qo'ydim. Yur. Hozir. Menga qara bolam. Formalaringni ol, yuvib beraman. Yo'q, kerak yo'q. Hammasi toza. Qornim och. Undan ko'rasiz, ovqat bering. Xo'p. Bo'lmasa sen tushirsan. A? Unga. Unga. Na. Menga qara. Ertagacha ertalab borib, Boqboy amaki boru. O'shanga o'qitib olgin, xo'pmi? Tushundingmi? Tez tush. Adash, nimani qilib qo'yding? Hop. Doğum var mı? Kani yukam? Davay. Davay. Boşla. Hey. Hey. Kolem yapsam. Hazır. Urgetemiz. Davay. Hey. Tozalab yurish niyatim yo'q. O'zing qilishing kerak bunaqa ishni. To'xtatdir. Qamadiya. Ha, erkak. Allah.
Adash, adash. Buni boshqa qilishing kerak edi. Zafar, ovqatlangani tush. Ha, o'tirmaysanmi? Nima uchun hovliqasan? Uxlayman. Nima? Vaqtli yo'q. Kelinizga qo'ng'iroq qilishim kerak. Uxlab qolmasin tag'im. Bo'ldi. Bo'ldimi? Yemaysanmi buni? Yo'q. Voy to'pa. Ha bo'lmaysan endi, bilmayman. Ikkita qoshiq kasha solasiz. Samolyot uchib kelyapti. Joyizga kirib yoting. Xudo. Chiroyli. O'rtog'ingiz bola bilan qiynalib ketdi. Ularni uyga olib borib qo'ysiz bo'lar ekan. Hozir so'rab kelaman. Bu qanaqa? Bu yaqinda keldi. Taqib ko'ring, sizga yarashadi. Yaxshi o'tiribsizlar. Bir soatdan beri hududdan tilla qidiryapsanlarmi? O'zi oladigan odam, oladi qo'yadi. Albalayni. Jag'i tinadimi o'zi yo'qmi? Namuncha asabiylashasan. Suvni qaragan. O'yna yurganim yo'q-ku. Ana tinchidi-ku. Qo'lingni tikaning bormi nima balo? Bolang qidinga o'rganibdi. Mana o'sha yarim pas o'tib tur, xos kelaman. Shoshma. Daqki, daqki. Yech. Nimani? Galistuni yech. Ishing joydami? Nima qilasan? Yig'lasa xidlatib turaman. Balay. Ma. Bar. Tezroq chiqlaring o'y inson. Ma. Dada. Bemalo tallurilidi. Galstugiz qani? Bo'g'ilib ketdim. Ko'zlaringiz qizarib ketdimi?
Kecəz, yaxşı planı. Bitti yarım tasını, öyle gendir sizde. Ha, fakat siz öyle. Bildim, telefonunuzu ama genizden. Ayol kırdı mı? Yok. Tozu kırdık mı? Hiç kim kır gelmiyor. Talla bugün bu siz satı alıp ketili de mahçıydı. Balayın cüdü yığlak yıken mi? Kanak bir şan tavsiyip gitti hatını. Teyi kol bu koyandır, karama değil mi? Tegimiz kuru. Emgimiz geldi şekeri. Sünkinde şişede süt kur gendim. Emiz koysayım bolardı. Sütümüz bu semizemiz değil. Komadı. Bir çare bolar asla kıynelip gitti. Belki anası göbar birer mi? Avval iradanı göbaramız. Kelinçiyle iş kub boladı. Kim? Bolanı anası göbaramız. Doğru mu? Ne mi diyeyim? Razı mısın? Biz hammasiga razımız. Fakat boladan tezroq qutulsak bo'ldi. Otini nima qo'ygansizlar? Chempion bo'lsin deb zafar qo'yganmiz. Uçuraman, dadam, dadam, sizyem, uçuraman. Assalamu aleyküm. Sayora, yürü bize bilem. Aleyküm assalam. Geçiriz, menge direktör kere yedir. Hazır. Men ben direktör. Bolla eşitmesin. Hizmet ukam. Mashg'ulotdan qaytayotgandim. Bitta ayol dard tutib qoldi. Tug'ruxonaga olib borgandim. Tug'di, keyin mana u bolani tashlab ketdi. Shunga mana shu bolani olib qololmaysizlarmi? Bu polvon bolani topshirgani qanaqasiga ko'zingiz qiyadi. Sizga tushuntira olmadim shekilli. Bu bola meniki emas. 30 yildan beri ishlayman. Sizga o'xshagan minglab odamlarni ko'rdim. Meniki emas. Ko'chadan topib oldim. Unisi u deydi, bunisi bu deydi. Maqsadlari bolani tashlab ketish. Hey, bolalar. Shirinligini qarang. Ko'pchiligini ota-onasi bor. Keyingi pushaymon o'zingga dushman deydi. Keyin bolangizni qaytara olaman desangiz, iloji bo'lmaydi uka. Nimalar deyapsiz? Nega tushunmaysiz? Bu bola meniki emas. Tushundim.
Tushundim. Biz bolalar 3 yoshdan qabul qilamiz. Hozir sizga manzil yozib chiqaman. Ma'minorasida go'day o'g'lingizni o'sha manzilga topshirasiz. Ey xudo. Assalomu alaykum. Amaki, meni ham o'zingiz bilan olib keting. Mancha to'polon qilmayman. Ukamga ham qarayman. Yaxshi qiz bo'laman. Iltimos. Olib keta qoling. Jonim akajon, iltimos. Ketaman. Faqat keyin olib ketaman, xo'p? Xo'p. Muslimaxon, bu yerda ham ketib qoldimi? Ha, mayli. Yur qizim, men senga shokolad olib beraman. Amakim kelib meni olib ketar ekan. Ha, ona qizim, olib ketar. Zafar. Senga uylanmoqchi bo'lgan qizimni rasmini ko'rsataymi? Mana u. Qara. Chiroyli. Seni onangni albatta topamiz. Topganimizda-chi? Shu yerda emas, shu yerda. Unga aytadigan ko'p gaplarim bor. O'lay agar. 8 soat tumitrinovka qilsam ham bunchalik charchamasdim. Sizga nima bo'lyapti o'zi? Yo sizga yoqmay qoldimmi? Ha? Bir narsa dedingizmi? Hech nima demadim. Men haligi Iroda, men sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nima ekan? Aytingchi, chaqaloq necha kunligidan boshlab onasini taniy boshlaydi? Boring. Hayolingiz umuman boshqa joyda. Namuncha shoshmasangiz. Agar boshqa aytadigan gapingiz bo'lmasa, men ketdim. Men sizga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Nima? Chaqaloqning ovozini eshitmayapsizmi? Yo'q. Men hozir.
Ye. Adash. Qalaysan? Ha? Bitta o'zing zerikib qolmadingmi? Mana bu yigit kichkina Zafar. Biz hozir tug'ruqxonadan limuzinda chiqib ketyapmiz. Mana bu go'zal ayol Hanifa. Bitta kuling. Bu kim? Bu mu? Şunu uzun sizge kursmakçıydım. Uzun hem canım yitip gitti orada. Ana, yığla yaptı. Pampir stolik de çekildi. Hazır günü hakikaten geldi. Nima? Siz? Iroda, hozir men sizga hammasini tushuntirib beraman. Jim turgin. Hammasi jonimga tegdi, ishoning. Nima ayb qildim o'zi? Mana u bola shirinligini qarang. Ko'ryapsizmi? U Hanifaniki. Hanifa? Ha? Ko'chada uchratib qoldim. Keyin tug'ib qo'ydi. Nima qilishni bilmay qoldim. Chaqaloqni menga o'xshasin deb ismini Zafar qo'ydi. Keyin limuzinda vokzalga bordik. O'sha yerda yo'qolib qoldi. Siz. Iltimos, bizni tashlab ketmang. Birgalashib chorasini toparmiz. Iroda. Jim turgin. Nima? Kimniki deng dadasi? Atstavit. Oy. Bu yerda savol men beraman. Nima bu? Chaqaloq. Odamni sharmanda qilding. Qudalardan aytgani rost ekan-di. Kimniki bu? Hanifaniki. Men uni bilmayman. Tug'ruqxonaga olib borib qo'ydim xolos. Ismi ham Zafar ekan. Qudalarimiz to'yni to'xtatamiz deyishdi. Telefoningni ber. Ber. Mana. Mana bu yigit kichkina Zafar. Ah!
Ol. Bolayni ol. Ana Dalil. Vay şarmandı. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi yuribsizlarmi, Qudajon? Harakatlar bilan charchamayapsizlarmi? Qanaqa harakat? Erim topaloq. To'ylar bilan shunchalik ham bo'ladimi? Mayli, o'g'lingiz o'sha xotini bilan baxtli bo'lsin. Nima? Yo'qol bu yerdan. Voy o'lmasam. Qayoqqa boraman bola bilan, dada? Dada dema meni. Yo'qol bu yerdan. Dadasi? Chempionman, menga hamma narsa mumkin deb o'ylaysanmi? Buni onasini top kelmaguningcha bu yerda qorayni ko'rmay, tushundingmi? Meni. Meni aybim. Yo'qol bu uydan. Eshitdingmi? Kalit qo'yib qo'y. Iltimos. Haydamang. Bola bilan qayoqqa boradi endi? Haydamang, dadasi. Oyi, ketdim. Mazali ekan, adash. Qornim o'lguday och. Uzr. Kam qop. Tag'im ovqatsiz qolmagin. Bekorga yig'lamas ekansan-da. E? Uchun yapsan? Menga rahming kelsin. Faqat yig'lama. Bo'lmasam men ham yig'lab olaman. Aytchi. Nega bizni hech kim tushunmadi? Sen tug'ilganing. Men onangga yordam berganim aybimiz. Hammasiga ona aybdor. Qaytib oldim, qaytib oldim. Onun farishdan o'zginiz. Ona nima gunoh bo'lmaydi. Bildim. Sop tigi teshik bo'lar ekan. Alib berim. Bilmayman.
to'xtang. Kashani olasizmi? Nech pul? 13 ming. Bunday paytda avtobus yurmaydi. Hayotam ringdagi jangga o'xshirkin. Qachon qayringa musht tushishini bilmay qolar ekansan. Jangchi o'rnidan tursagina jang davom etadi. Turmasa yengilar. Bolani berib yengilishini xohlamayman. Iroda. Rahmat. Siz senga ketgan mehnatim. Kamarni himoya qilish haqida esa gap bo'lishi mumkin emas. Chempionatga tayyorlagan bolalarimni ko'rdingmi? Endi o'zingni ahvolingga bir qara. Iltimos, Akmalaka. Hammasini o'ylab ko'rdim. Vaqt yo'q. Mana ishongan yigitlarimdan biri. Har holda bular senga o'xshab pufakda ishib, darrov yorilishmaydi. Bilmadim-u, bitta haromini deb o'zingiz xarob qilishingiz yaxshi emas. Yo, gapim noto'g'rimi? Aytgancha, kechasi tunashga boshqa joy top. Xo'p. Haqiqat birida yolg'on
o'rtada ovora bechora inson kimdir bog' yaratar kimni qo'li qon zo'r bo'lsang yo'lingga qo'yishar qopqon ey do'stlar Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Pampirsam masadimi? Ovqat ovqatni berdingmi? Bo'ptimiz, ketdik. Tur, qayoqqa? Onasini qidiramiz. Vodiyga. Onasi Navoiyliku dedi. Ey, soddasan de bolam, soddasan. Kim nima desa ishonaverasan. Toy bola. U barakalla. Assalomu alaykum Zokir aka. Mana, ikkita chipta. Yaxshi o'tiribsanmi, og'ayni? Qalaysan? Yaxshimisan? Utu. Og'ayni, tabriklar, u ham dada bo'ldi. Tabriklayman. Do'stim, seni kuning meni ham boshim g'ichdi. Xotinim qiz tug'di. Umri bilan bergan bo'lsin. Rahmat. Qaytgandan keyin yuvamiz, shundaymi? Ey, Anvar, kamroq gapiring. Mayli. Qaytgancha yana bitta yengilik bor. Endi men ichki yuvmasman. Bizning alohida uyimiz bor. Dada, ushlab turing. Men hozir kelaman. Qayoqqa? Hoz kelaman, dumu. Oy bola, oy! Qochib ketdi bo'ladingiz, ha? Sen bilan hazillashyapsanmi, ha? Hazillashyapsanmi? Ey, o'layapman. Rostdan ham qochib ketganda nima qilardingiz? Nima qilardim? Qo'yinga borardim. Dada. Qidirmagan joyimiz qolmadi. Ko'pchilik menga uni shu yerda deyishgandi. Sen siqilma, baribir topamiz uni. Nima qilyapsan? Jinimisan? Chanqab ketdim-da. Bolanikiyu. Qo'y, mineralka olib kelib beraman o'zim senga. Ana yerga sekin qo'lishlashib boraveringlar. O'sha yerda olaman. Qo'lishlashib borarmishmiz. Panta oldida yotishamizmi? Ha. Shuni oldida ikki-uch ko'rinishda tushinglar, xo'p, hamma qarindoshlarimni ko'raman. Endi u yoqdan oladi, bu yoqdan oladi. Alo. Sizga tushirmaydim ish qilib. Thank you.
Nuzgul. Ha. Kim? Mayda yo'q ekan. Omading. Duo qilsan bizni. Ketdik. Rahmat keldimi? Qo'yursang-chi bunaqalarni. Hozir ko'payib ketgan. Suhbat shu yigit kiyinib olganini qaradim. Bunga qo'l qo'yib bering. Marhamat, siz ham. Ruchkangizni olsam maylimi? Qo'l qo'y. Qo'l qo'y. Bola, qo'l qo'y. Bu senchi qo'l qo'y. Tur ketdik. Ketdik, tur. Mayli, sog' bo'ling. Xayr. Hayvon. Qurbonova. Analizingizni ko'rib chiqdim. Bir marta tuqqan ekansiz. Bachadonni olib tashlamasa bo'lmaydi. Siz tushuning, boshqa iloji yo'q. Operatsiyani kechiktirib bo'lmaydi. Endi hech qachon tug'maymiz, shundaymi? Qancha joyga bormadik. Hammasi bir gapni gapiryapti. Endi nima bo'ladi? Agar o'shanda bolidan qutul, qishloqda odamlarning oldida sharmanda bo'lamiz demaganingizda, hozir o'g'limiz bo'lardi. Undan ko'ra qishloqda sharmanda bo'lib o'lganim yaxshi edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ro'zgul. Yana boshqa joyga borib ko'raylik. Bo'ldi. Yig'lamagin. Ro'zgul. Yana qochib ketdingmi? Adamasga o'xshab chempion bo'laman, a? Bo'lasan. Adam, mana otim Zafar, a? Ha? Asizigacha. Meniki ham Zafar. Men ikkalamiz otimiz bir xil. O'g'lim, dadini boshini qotirmaginda, undan ko'ra u keyin otini nima qo'yishimizni aytgin, xo'p? Gapir. Ada, uni otim Zafar qo'yilik. Maladdes. Zafar qo'yamiz. Zafarlar oilasi bo'ladi.
Oyini ham otim Zafar qo'yamiz. Zafar, yaqinda yana kamar himoya qilaman. Yana hamma yog'ingizni ko'kartirib kelar ekansiz-ku.